Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shohruh aka. Kimbu? Mahalladamisiz? Oka, ishkal bo'lyapti, kelsangiz-chi. Kimmadi? Posbonmisiz? Yo'q, men posbon emasman. Kuchugim qo'shni kuchuk bilan urushib ketdi, onangizga ajrata olmayapman, kelsangiz-chi. Yo'q, men posbon emasman, men ishdan bo'shaganman. Kimsiz unda, qoplonmi? Men o'tirib, kuchiyam chiqmayman. Farqi yo'q, aka, joyingiz bormi? Farqi yo'q, farqi yo'q aka, gap bo'lishi mumkin emas, xizmatlar bo'lsa telefon qilavering. Xo'p aka. Xo'p, xo'p. Davay, aka, gaplashamiz. Farqi yo'q.